Rashidaga vaqtliroq keling, xo'p. O'zim bilaman, xo'pmi? Xayr. Bo'pti, ketdim. Hey, qo'shni ziyoda opa. Ola beshutdami? Kecha erim kech keldi yana. Voy o'lmasa. Menimcha boshqasini topmagan, sizga buni aytmagan. Rus qiz bilan ko'rdim bitta restoranda. Opa, nega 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 aldayverasiz? Bitir bitir qilaverasiz. Ocham ham bor edi o'sha restoranda. Kelganingda hayajonlama faqat. Xo'p. Xos kelsin, ko'rsatib qo'yamiz. Ha, ana kelishdi. Voy nihoyat. Xotinjon, tug'ilgan kuningiz bilan. Kelin posha, biz restoranga sizni tug'ilgan kuningizni nishonlashni gaplashgani borgandik, o'ynagan emas. Rasvo qildinglar hamma yoni. Biz sizlarga hech qachon xiyonat qilmaymiz. Joning hech qachon yoqdimi, gul? Yoqdi. Kim bu Natasha? Bumi? Bu menga emas. Kimga? O, bunga? Sani so'rashyapti, gaplash. Natasha? Menga emas.